Bu gaplarni hech kim sanga botinib etolmaydi. Lekin qanaqadir arzimagan pullarni deb do'stimni yo'qotishni xohlamayman. Sani tushundim. Lekin esingdan chiqarma. Har qanaqa vaziyatda man sani yoningdaman. Lekin man bitta narsada juda ham xotirjamman. San ba'zi birlarga o'xshab ikki yuzlamachi emassan. Ayib qilsam yuzimga aytasan. Boringga shukur. Ey do'stim, bilaman, klubda do'stingiz ko'p. Lekin sizni ham aniq bilaman, bitta shunaqa ayib qilsangiz yuzingizga aytadigan chin do'stingiz bor. Mana shu videoni o'sha do'stingizga jo'natib qo'ying. Do'stim, boringga shukur bu hayotda. Boringga shukur. Hamrohimsan doim yo'g'u borimda. Xato qilsam mendan yuzing burma, do'st. Ayb qilsam ayblarim yopgan do'st. Gunoh qilsam Olloh bor deb aytgan do'st. Qayda bo'lsam yonginamda turgan do'st. Haqni menga eslatgani kimdir, do'st?